Assalomu alaykum. Andijon Oltinko'ldagi navbatdagi zinamiz beton quyishga tayyor. Joyimiz balandligi 2 metr, eniga ham 2 metr. 15 ga 30 dan standart. Ko'rish mumkin. Bu tomonda ham bor. Bu yerdan ham olib chiqadi. Bunisi tashqarida birinchi qavatga chiqish. Buni ham balandligi 2 metr, eniga 1.20. 15 ga 30 dan. Buni tagi zigzagli variantda. Xudo xohlasa buni quyib, apalkasini u tomonga olib, u tomondan ham bo'ladi chiqish. Kimda qanaqa xizmatlar bo'lsa, shunaqa zina, rim ustullari aloqaga chiqaverasizlar. Ishimiz asosiysi vodiy bo'ylab, boshqa joyda ham bolalar bor, aloqa chiqaverasizlar.